Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Мирзияев, Түркия Республикасы президенті Реджеп Тайып Эрдоғанның тәклифіге бинаан Ташиф білән Түркия Республикасы болып тұрыпты. Ташиф дастурге мауфық Анкара шахырда оли дәрездеге мұзакерлер, хамда Өзбекстан ва Түркия президентлері рақам райслигіде иктамалыма стратегик хамколик кенгешнің бірінші йығылышы болып отты. Устувар юнәлішлерде хамколикнің халаты ва истиқболлары көріп чықылды ва мұхым келішуларге ершілді. Ани пайта Түркияда болып тұрған хамкесларымыз репортажларда шу хақта сөз йөртіледі. Turkiyaliklarning O'zbekiston va uning xalqiga e'tibori, mehri va ehtiromi o'zgacha. Umumiy tarix, o'xshash urf-odatlar, mushtarak ma'naviy va madaniy qadriyatlar. Bu tushunchalar ikki qardosh xalqning ildizlari bir va teran ekanligidan darak. Bog'langan rishtalar esa mustahkamki, bunda hatto geografik joylashuv, masofa va minglab chaqirimlar ahamiyatini yo'qotadigandek tuyuladi. Bugun prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Recep Tayyip Erdo'g'onning siyosiy irodasi tufayli O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi do'stlik hamda manfaatli hamkorlik aloqalari mustahkamlanib, ishchilik bilan yangi bosqichga ko'tarilayotgani ko'z oldimizda yaralayotgan tarix. Ikki tomonlama tashriflar chog'ida imzolangan o'nlab hujjatlar, xalqaro forumlardagi muntazam uchrashuvlar va ularning natijasida erishilgan kelishuvlar munosabatlarni muvaffaqiyatlar sari yetaklamoqda. Ta'kidlash kerak, keng ko'lamli investitsion va ijtimoiy loyihalar hamda dasturlarga to'la bu jarayon mamlakatlar ravnaqi, ikki qardosh xalq farovonligi, madaniy hamda ma'rifiy yuksalishiga qaratilgan. Muxtasar aytganda, bu sa'y harakatlarning barchasi xalq uchun, oddiy odamlar uchun. Siyosiy ekspertlar so'nggi 3 yilni O'zbekiston va Turkiya aloqalari tarixidagi tub burilish davrida deb baholamoqda. 2017-yilning 25-oktyabr kuni ikki davlat rahbarlari Anqara shahrida mamlakatlararo sheriklikni strategik hamkorlik darajasiga olib chiqish bo'yicha qo'shma bayonot imzolagan edilar. 2018-yilning 30-aprel kuni esa mamlakatlar prezidentlari Toshkent shahrida bo'lib o'tgan kelishuvlar chog'ida ushbu qo'shma bayonotga muvofiq oliy darajadagi O'zbekiston-Turkiya strategik hamkorlik kengashini tuzish bo'yicha hujjatga imzo chekdilar va shunday qilib tashabbuslar amaliyotga ko'chdi. Anqara shahri yangi formatdagi mamlakatlararo ushbu muloqotning ilk va o'zaro hamkorlik aloqalarini rivojlantirishga qaratilgan boshqa muhim tadbirlar, belgilanadigan istiqbolli rejalar, qo'shma loyihalar va yo'l xaritalariga asos solinadigan navbatdagi manzil. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning ushbu tashrifiga katta hozirlik ko'rildi. Uning ahamiyati va kutilayotgan tashrif bilan bog'liq tadbirlar ommaviy axborot vositalari uchun muhim mavzuga aylandi. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning taklifiga binoan mazkur mamlakatga tashrif buyurdi. Anqara shahrining Esenbog'i xalqaro aeroportida davlatimiz rahbarini Turkiya Respublikasi hukumati a'zolari, Anqara muzofoti va shahri rahbariyati hamda boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Davlatimiz rahbari xorijiy tashriflari chog'ida albatta o'sha o'lka tarixida o'chmas iz qoldirgan, siyosiy va ijtimoiy hayotida muhim o'rin tutgan ulug' siymolarning yodgorlik majmualarini ziyorat qiladi. Bu gal ham ushbu an'anaga muvofiq prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev dastlab Anqara shahridagi Anit Kabir yodgorlik majmuasiga tashrif buyurib, Mustafa Kamol Otaturk qabriga gulchambar qo'ydi. Uning yorqin xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Mustafa Kamol Otaturk turk xalqining atoqli farzandi, buyuk davlat arbobidir.
U birinchi jahon urushidan keyin parchalanib, okupatsiyada qolgan mamlakatni ozod etgan. 1923-yilda mustaqillik e'lon qilib, hozirgi Turkiya Respublikasiga asos solgan hamda uning birinchi prezidenti bo'lgan. Mamlakatning bugungi taraqqiyotini belgilab bergan siyosiy, ijtimoiy va madaniy islohotlarni amalga oshirgan. 1934-yilda parlament qonuni bilan unga Otaturk nomi berilgan. U mangu orom topgan Anitkabir majmuasi xalq uchun juda qadrli maskan hisoblanadi. Сонг президентимиз Шавкат Мирзиёев мажмуада жойлашган музей билан ҳам танишиб, унинг фахрий меҳмонлари китобига дастхат ёзиб қолдирди. Мазкур музейда Мустафа Камол Ататурк ҳаёти ва фаъолиятига оид кўплаб ашёлар сақланади. Унинг заллари узра буюк сиёсатчининг нутқлари янграйди. Тарихий кадрлар намоиш этилади. Бу ташриф буюрувчиларга ўша даврлар рухини ҳис этишга имкон беради. Ushbu turkiy zabon ikki xalqni bugun nafaqat tarixiy rishtalar birlashtirmoqda, balki buyuk kelajak ham. Fikrlar mushtarak, qarashlar yaqin, asosiysi davlatlar o'rtasida o'zaro tenglik va do'stlikka, yaqin qardoshlikka asoslangan munosabatlar kundan-kun rivojlanyapti. Davlatimiz rahbari o'tirgan avtomashinalar korteji Anqara bo'ylab prezident qarorgohiga yo'l oldi. Dastlab mototsiklchilar jamoasi, so'ngra Turk otliq askarlari prezident kortejiga hamrohlik qildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an kutib oldi. Shu joyning o'zida mamlakatimiz rahbarini rasmiy kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Faxriy qorovul saf tortdi. O'zbekiston va Turkiya davlat madhiyalari yangradi. Ulug' do'sti, ko'rishingiz hozir ekstras. Prezidentlar faxriy qorovul safi oldidan o'tdilar. Sanoat va texnologiya vaziri, hurmatli Mustafa Baranjon. Shundan so'ng davlat rahbarlarining tor doiradagi uchrashuvi boshlandi. Unda O'zbekiston-Turkiya hamkorligini har tomonlama rivojlantirish, yangi qo'shma loyiha va dasturlarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Tomonlar savdo-iqtisodiy, sarmoyaviy, transport va kommunikatsiya, qishloq xo'jaligi, harbiy va texnikaviy, sog'liqni saqlash, ta'lim va madaniyat sohalarida siyosiy muloqot va sheriklik aloqalarini mustahkamlash tarafdori ekanliklarini yana bir bor tasdiqladilar. Shuningdek, boshqa mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik muammolar yuzasidan ham fikr almashildi. Shundan so'ng O'zbekiston-Turkiya oliy darajadagi strategik hamkorlik kengashining tarixiy birinchi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Ushbu kengash davlat rahbarlarining 2018-yilda imzolangan qo'shma bayonotiga muvofiq o'z faoliyatini boshladi. Kengash O'zbekiston va Turkiya prezidentlari hamraisligida o'z faoliyatini yuritadi. Siyosat, xavfsizlik, mudofaa, savdo, iqtisodiyot, investitsiya, turizm, energetika, transport, qishloq xo'jaligi, fan, ta'lim, madaniyat, sog'liqni saqlash va o'zaro manfaatli boshqa sohalardagi hamkorlikni rivojlantirish strategiyasini belgilaydi. Shuningdek, qo'shma loyihalarning bajarilishini nazorat qiladi. Savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiya hamraislari erishilgan natijalar to'g'risida mazkur kengashga doimiy axborot kiritib boradi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi va Turkiya Tashqi ishlar vazirligi strategik hamkorlik kengashining muvofiqlashtiruvchi organi hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev yig'ilish avvalida mamlakatimiz delegatsiyasiga ko'rsatilgan mehmondo'stlik va cheksiz hurmat uchun Turkiya rahbari va xalqiga tashakkur izhor etdi. Davlatimiz rahbari ushbu uchrashuv mamlakatlarimiz o'rtasidagi strategik sheriklik darajasi yuqori ekanining yorqin ifodasidir. Shuni ta'kidlashni istardimki, biz ushbu muloqot formatini faqat Turkiya bilan yo'lga qo'ydik. O'zbekiston va Turkiya olib borayotgan ochiq va pragmatik tashqi siyosat xalqaro hamjamiyatda katta qiziqish uyg'otmoqda. Doimiy xarakterga ega bo'lgan do'stona va ishonchli aloqalarimiz yaxshi an'anaga aylanib borayotganidan xursandman dedi. So'nggi 3 yilda O'zbekiston-Turkiya hamkorligi sezilarli darajada faollashdi. 2017-yil oktyabr oyida Shavkat Mirziyoyevning Turkiyaga va Recep Tayyip Erdo'g'onning O'zbekistonga davlat tashrifi o'zaro siyosiy ishonchni mustahkamlab, samarali sheriklik uchun katta imkoniyatlarni ochdi. Prezidentimiz iborasi bilan aytganda, oradagi muzlar eridi. Davlat rahbarlari xalqaro sammitlar doirasida ham bir necha bor uchrashdi. Izchil muloqotlar va mushtarak intilishlar natijasi hamkorlik rivojida yaqqol namoyon bo'lmoqda. Masalan, 2016-yilda o'zaro tovar ayirboshlash hajmi salkam 1.2 milliard AQSh dollari bo'lgan bo'lsa, 2019-yilda bu ko'rsatkich 2.5 milliard AQSh dollaridan oshdi. Bugungi kunda yurtimizda Turkiya investitsiyasi ishtirokida 1300 dan ziyod korxona faoliyat yuritmoqda.
Davlatimiz rahbari mamlakatlarimiz o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmini 5 milliard AQSh dollariga yetkazish. Bu borada barcha imkoniyatlar borligini ta'kidladi. Muzokaralarda ikki mamlakat hamkorligiga oid barcha masalalar va ularning yechimlari, istiqboldagi asosiy vazifalar hamda qo'shma loyihalar kelishib olindi. E'tibor qaratadigan bo'lsak, ikki davlat rahbarlari so'nggi 3 yilda 7 marotaba uchrashgan. Buning natijasi o'zaro savdoning keskin ortishiga albatta ta'sir ko'rsatgan. Bugungi bo'lib o'tayotgan uchrashuvlarni ham mutaxassislari juda samarali kechayotganini qayd etishmoqda. Ayni daqiqalarda O'zbekiston-Turkiya oliy darajadagi strategik hamkorlik kengashining tarixiy birinchi yig'ilishi davom etmoqda. Tashrifning ikkinchi kunida ham muhim uchrashuvlar rejalashtirilgan, xususan prezidentimiz Turkiyaning yetakchi shirkatlari rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazadi. Qolaversa, Turkiya Respublikasi prezidentining kutubxonasining ochilish marosimida ham ishtirok etadi. Mana shu kutubxonaning ochilish marosimiga ham dunyoning turli davlatlaridan 2000 ga yaqin mehmonlar taklif etilgan. Albatta, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi dasturlarimizda barchasi haqida batafsil xabar beramiz. Jamoliddin Qalandarov, Bobur Nurmatov, Rixsilla Pulatov, Anqara shahridan.